Assalomu alaykum. Ko'pchilik so'ragan to'rbalakli электронный mashinachamiz sotuvda mavjud. Buni ikki xil rangi bor: oq va мокрый rangi. Bu электронный муравей larimiz 1 tonnagacha yukni bemalol ko'taradi. Narxi hamyonbop, 70-80 kilometrgacha yuradi. Hozir sizlarga salon qismini ko'rsatib o'taman. Salon qismini ko'rishingiz mumkin. Tepalarida lyuklari bor. Tormoz, gaz ayoqda bo'ladi. Salonlari chiroyli ishlangan, задний kameralargacha bor, avtomat коробка. Борт i 180 ga 120 bo'ladi. Шипр, леса lar bemalol sig'adi. Запаска balonlarigacha bor. Balonlari пылесос li. Oq rangi ham chiroyli chiqqan. Ko'rishingiz mumkin, tepa qismida projektorlari bor. Bular hammasi ishlaydi. Garantiyalarigacha beramiz. Дуга larigacha qo'yilgan bo'ladi. Тяга lari ham bor. Gabarit katta yukka, yon borti ham ochiladi, tekis bo'lib. Manzil Qo'qonda joylashgan. Narxlar kelishtirib beramiz. Доставка xizmatlarimiz ham bor. Pastda nomer qoldiramiz. Telefon qilib заказ bersalaring bo'ladi.